Xo'sh, bu yerda nima qilish kerak? Sizga 1 kilovatni o'rnatib berish uchun 5 milliondan 9 milliongacha narx aytishyapti. Siz 5 kilovat panel o'rnatmoqchisiz, 25 milliondan 45 milliongacha belgilashyapti. Albatta, bu yerda siz shartnomaga va shartnoma shartlarida keltirilgan kafolatlarga e'tibor qaratishingiz kerak bo'ladi. Masalan, quyosh panellari uchun 25 yildan 30 yilgacha kafolat berishyapti. Bu quyosh panelining o'zi uchun quyosh panelining ishlab berishi, uning sifatli sizga xizmat ko'rsatish uchun berilgan vaqt bu 12 yildan 15 yilgacha hisoblanadi. Inverter masalasi ham xuddi shunday. 1 yildan 5 yilgacha kafolat beriladi. Agar siz akkumulyator sotib oladigan bo'lsangiz, bu ham xuddi shunday. 6 oydan 12 yilgacha belgilanadi. Ya'ni geliy akkumulyatorlar uchun 6 oydan 3 yilgacha, agar siz litiyon akkumulyator oladigan bo'lsangiz, unda 5 yildan 10 yilgacha kafolat berishyapti. Shuning uchun quyosh fotoelektrik stansiyasini o'rnatish bo'yicha shartnoma tuzilganda shartlarni kelishib oling. Sizga quyosh panellari uchun alohida inverter, barcha detallar uchun alohida sifat bo'yicha kafolat beradigan bo'lsa, siz umumiy fotoelektrik stansiya uchun kafolat so'rang. Hozirda ko'pchilik kompaniyalar sizga 1 yillik xizmat ko'rsatishni taklif qilyapti va 1 yil ichida kafolatni ham yopishyapti. Siz o'ylang, 5 kilovat, 10 kilovat yoki tashkilotingiz uchun 100 kilovat o'rnatdingiz, lekin sizga 1 yillik kafolat shuncha millionlagan summaga arzidimi? Yo'q, hech qachon arzimaydi. Shuning uchun agar siz 5 kilovat yoki 10 kilovatlik fotoelektrik stansiya o'rnatmoqchi bo'lsangiz, siz kamida 5 yillik kafolat so'rang. Agar siz davlat tashkilotiga 100 kilovat yoki undan ko'p fotoelektrik stansiya quvvatdagi o'rnatmoqchi bo'lsangiz, unda kamida 8-10 yillik kafolat so'rasangiz maqsadga muvofiq bo'ladi.